Короче, yo, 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 слушай. Короче, bolalar. Полный basharalarimiz oshib tashladim, xafa bo'lmaysizlar. Ey, yo, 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 yo. Doksim taqdim etadi. Yo. Бля, qanaqa o'tgandi maktab davramiz, jigarim? Tanaffusda mushlashib direktor xonasiga. Mushlashuvda singandi ikkita uchta barmoqlarim. Musiqa darsi to'lardi Qurbonni ovoziga. Kechir, 15-maktab, biz xuligan marazingmiz. O'qituvchi stoliga nina qo'ygan parazitmiz. Sho'xliklar esda qoldi, kulib eslashgan naturi. Yashirib o'qituvchilardan tualetda bo'lardi курить. O'zimizcha bo'z bo'lganmiz. Har kun mushlashib ketsak ham, san bilan chin do'st bo'lganmiz. Juda ko'p ko'tarib yuborgansan partadoshing yubkasini. Yashirib qo'yardik похуй duch kelgani sumkasini. Qahramonlik tuyulardi maktabda kiymasdik forma. Orqa partaga o'tib olib, telefonda ko'rardik porno. Sinfdosh qizlar oldida ovozim qo'yardik baland. Ruchkani ataylab tashlab orqadagi qizga qarab. Manzarasi ajoyib tuyular edi. Qizlarimiz bayramda bo'yanar edi. Oddiy havas ham sevgi bo'lib tuyular edi. Блять, короче, esdan chiqdi. Darsdan qochardik o'tib bo'lib davomatan. O'qituvchidagi bersa bo'lardik qaytaga battar. Badanda singan qancha tayoqlar odam qilmadi. Urishib so'kib berilgan bu dars quloqqa kirmadi. Parta tagidan qizlarni soniga tashardik qo'lni. Bir-biridan go'zal qizlar nuqul buzardi xayolni. Biz talashgan qizchalarni hozir bittadan bolasi bor. Mandaraj qilib qo'yarding qizlarga otganda qor. Domlamizni urganicha partalarni birlashtirib karta o'ynashlar yo'q endi. Dekabrda pirotexlar sendan tarqardi birinchi. Sanasang, qilmishlarimiz oxiri yo'q edi. Yangi kelgan laborantga qiziqardik hamma bolalar. U kirib kelgan payti buzilar edi xayollar. Maktabdagi eng bandit biz edik, xullas kalom. Mani tinglab turgan barcha sinfdoshlarga salom. Manzarasi ajoyib tuyular edi. Qizlarimiz bayramda bo'yanar edi. Oddiy havas ham sevgi bo'lib tuyular edi. Бля, долбанный trek bo'lmasa kerak. Naqorat ham oxirigacha emas, to'rtinchi qatorim yozilmagan.